qimmat mashina haydasanglar shu degan qaranglar. Azgina qoldi, azgina. Toyota Supra. Voh, buni qaranglar turishini. Mashalloh. Voh, qani qani qani. Va o'tdi, o'tdi. Ryan ni buraqasini ko'rmagansiz, akalar. Test drive ga olib chiqib ketamiz. 0 dan 100 gacha nechiga chiqishini ko'ramiz sizlar bilan birga jivoy. Vay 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 dot. Ux, tush ko'ryapman. Mana nima ko'ryapman? Qani qaranglar, ha, yozig'ini. Vo qani qani oke. Vo! Vaq, bratan, lyoqki qotiladi, chunki atti mahalla bor, gapirib yoradi. Qani bismillah. Vo, uch keng ekan. Vo, qani oke. Vo, okelar. Va karbonlarni ko'ryapsizlar, okelar. Carbon fiber monitorlar, rullar. Bu polnosti BMW'ning narsalari ishlatilgan. BMW Z4ni prosto kuzupini o'zgartirib qo'yishgan bo'ldi. Va! Vo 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 vo. Oke. Burada apasiz. Buradan o'rganib ketganlar. Necha ming haydab qo'ydingiz buni, oke? 3000. 3000 haydab qo'ydilar. Buradan o'sha zerikdilar, bormi? Chunki Amerikada bundan zo'rlarini haydab yurganlar-da, brat. Qarochi, bu mashinani olsanglar umuman zerikmaysizlar. Bratan aytibdi-lar, Ibrohim aka, gayi okil kelib yig'ilishibdi, chunki tilla aylamaydi, ko'rasan. Mak-mak-mak. Gayi okilarning o'zi yig'ilishib shu mashinani arasimga olib tashlayotgan ekan-da. Endi o'ylayveringlar, bu joyga borsanglar, vashin chinda bo'ladi. Yana sport yoqilmagan. Ha, sport yoqilmagan, ha, va timbolya okilar. Shu Supra'ni obzorini ko'rasanmi? 0 dan 100 gacha necha sekundda chiqishini ko'rasanmi? Da menga motivatsiya beringlar, menga reaksiyalar bildirib tashlab, videoni jo'natib tashlanglar, kommentariyada banglab tashlanglar. X deb yozinglar, X harfini yozib qo'yinglar, bo'ldi, men jinni sizlarga obzor qilib beraman.